Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun matematika darsimizning 4-qismi, ya'ni bir xatlardan boshlaymiz. Bir xatlar bu o'zi nima? Masalan, 3x, 5x kvadrat y, 6ab, 7a kvadrat bc kub. Son va harf ko'paytmasi yoki son va harflar ko'paytmasi bir xat deyiladi. Bir xat bo'lishi uchun harflarning darajasi natural bo'lishi kerak. Ya'ni birdan cheksizlikkacha bo'lgan sonlar. Agar darajasi natural bo'lsa, bu bir xat hisoblanadi. Oldidagi soni bu bir xatning koeffitsiyenti deyiladi. Koeffitsiyent bizda natural son ham, butun son ham va ratsional son ham bo'lishi mumkin. Masalan, mana 4y yoki qarayman 5x y kub. Agar bironta bir xatni mana ustida biron bir daraja bo'lsa, bu daraja ham koeffitsiyentga ham harflarga ta'sir qiladi. Bu bo'ladi 25x kvadrat y 6-daraja. Ya'ni har biri shu darajaga ko'tarish kerak. 7x kvadrat y kubni kubinchisi bo'lsa, bu 7 ni kubi, x ni 6-chisi, y ni esa 9-chisi. Bu ham bizga bo'ladi 343 x6 y ni 9-darajasi. Agar ikkita bir xat ko'paytirilsa, ular qanday ko'paytiriladi? Masalan, 5x ko'paytirilgan 6y. Koeffitsiyent bilan koeffitsiyent ko'paytiriladi. Ya'ni 5 kara 6 30, x kara y, ya'ni x y yozamiz. Agar minus x y bu yerda kvadrat ko'paytirilgan 4x kvadrat y kub. Ikkita bir xat ko'paytirilyapti. Bu yerda daraja juft bo'lganligi uchun minus yo'qoladi. Bo'ladi bizda x kvadrat y kvadrat ko'paytirilgan 4x kvadrat y kub. Endi bir xil harflarni ko'paytirganda darajasini qo'shamiz. X kvadratga x kvadrat beradi bizga x ni 4-chisini. Birinchi koeffitsiyentni yozib olamiz. 4, x ni 4-chisi, y ni esa 5-chisi. Masalan, yana boshqacha misol ko'rsak agar 5 taqsim 6 a kvadrat b ni kvadrati ko'paytirilgan 72 bo'lingan 15 a b kub. Mana shu holatda bo'lsa. Daraja borligi sabab har birini avval darajaga oshirib olamiz. 25 taqsim 36 ko'paytirilgan a ni kvadrat beradi bizga 4-chisini, b ni kvadratini ko'paytirilgan 72 15 a ko'paytirilgan b ni kubi. Endi qarang, koeffitsiyent bilan koeffitsiyentni ko'paytirsak, bular kasrlar qisqartirsak bo'ladi. Mana bu yerda 5 ga bo'lsak 5, 5 ga bo'lsak 3. 5 kara 2 10 taqsim 3. A ni 5-chisi, B ni ham 5-chisi. Bu mana oxirgi javobi. Endi agar bironta bir misol berilgan bo'lsa, masalan 3x kvadrat y kub va z. Shu bir xatni darajasini toping desa. Bir xatning darajasi bu mana shu berilgan harflarni darajasini qo'shib chiqish kerak. 2 qo'shilgan 3 5, 5 qo'shilgan 1 6. Ya'ni bu bir xat 6-darajada hisoblanadi. Darajalar qo'shiladi, harflarning darajasi qo'shilib chiqadi. Xo'sh, endi masalan 3x 5-daraja kvadrati ko'paytirilgan 2 taqsim 9x. Xuddi shunaqa bir xatni darajaga oshiramiz. 9 x ni 10-chisi ko'paytirilgan 2 taqsim 9x. 9 bilan 9 qisqariladi. 2 ko'paytirilgan x ni 11-chisi. Mana bu oxirgi javob bu standart shakli deyiladi. Ya'ni bir xatni standart shakliga keltirish. Mana bular standart shakli. Xuddi shunaqa bir xatni bir xatga ko'paytirganda agar qavs bo'lsa, qavsning ustida daraja bo'lsa, oldin darajaga oshirib, keyin koeffitsiyent bilan koeffitsiyent ko'paytiriladi, harf bilan harflar ko'paytirilib, darajalari qo'shiladi va mana oxirgi natija yoziladi.
mavzuni tushungan bo'lsangiz, o'zi vazifalar chiqadi, shularni ishlab bilimingizni mustahkamlab oling. Keyingi mavzumiz ko'pxatning yig'indisi va ayirmasi. Ko'pxat o'zi bu nima? Masalan, 3x plus 5xy plus 7x minus 2xy. Ikkita yoki undan ko'p bir xatlarning yig'indisi va ayirmasi bu ko'pxatni beradi. Ko'pxatni hisoblashda, qo'shishda yoki ayirishda mana bir xil bir xatlarni koeffitsient bo'yicha hisoblaymiz. 3x plus 7x teng bo'ladi 10x, 5xy minus 2xy bo'ladi plus 3xy. Mana bu oxirgi javobi. Ya'ni ko'pxatni qo'shib ayirdik, hisobladik. 5x kvadrat y plus 6xy minus 3x kvadrat y plus 9xy plus 15 bo'lsa. Mana x kvadrat y, koeffitsient 5, koeffitsient minus 3. 5 minus 3 bo'ladi 2x kvadrat y. 6xy, 9xy. Musbat, 6 plus 9 bo'ladi plus 15xy va plus 15. Bu mana oxirgi yakuniy javobi. Endi agar masalan qavs ichida berilgan bo'lsa, masalan 5,4 masalan a minus 4,5 a plus 4,8 masalan a kvadrat. Birinchi qavsni ochib olish kerak. Qavs oldida minus bo'lsa, demak qavs ichidagi ifoda qarama-qarshi ishora bilan yozamiz. Minus 4,5 a minus 4,8 a kvadrat. Mana a, ya'ni bir xil harf, darajalari ham bir xil. Koeffitsient bo'yicha hisoblaymiz. 5,4 minus 4,5 bu bo'ladi bizda 0,9 a minus 4,8 a kvadrat. Bu mana oxirgi javobi. Agar masalan bizda berilgan bo'lsa 2x kub y kvadrat plus x ning 4-si plus y kub. Ko'pxatning darajasini aniqlang degan savol bo'lsa agar, bu qarang, mana bu bir xatning darajasi 5, x kubi y kvadrat. Bu x4, bu y3. Bu ko'pxatning darajasi qaysi bir xatning darajasi katta bo'lsa o'sha. Bu ko'pxat 5-darajada. Chunki mana bu bir xatning darajasi 5 ni beryapti. Endi masalan 3a ko'paytirilgan 4b kvadrat minus 0,8 b ko'paytirilgan mana 4b kvadrat minus 2ab ko'paytirilgan 3b plus b ko'paytirilgan 3b ni kvadrati va masalan plus 10 berilgan bo'lsa. Oldin mana bir xatlar ko'paytmasi ham bor. Bularni ko'paytirib olamiz. 12ab kvadrat minus 3,2b kub minus 6ab kvadrat plus 3b ni kubi plus 10. Xo'sh. Mana b kub, minus 3,2 plus 3. Bu beradi bizga minus 0,2 b ni 3-darajasini. Minus 6ab kvadrat 12ab kvadrat. 12 minus 6 bo'ladi plus 6ab kvadrat va plus 10. Boshqa son yo'q, shuning uchun 10 ni o'zini yozib qo'yamiz. Bu javobi. Ko'pxatlar yig'indisi ayirmasini tushungan bo'lsangiz, hozir ekranda vazifalar chiqadi. Ishlab bilimingizni mustahkamlab oling. Keyingi mavzumiz ko'pxat va bir xatning ko'paytmasi. Masalan, mana bir xat berilgan va qavs ichida ko'p xat berilgan bo'lsa, mana bu bir xat bu ham umumiy ko'paytuvchi deyiladi, ya'ni har biriga ko'paytirib chiqiladi. Har biriga. Qavs ichidagi ifodani har biriga ko'paytirib qavsni ochib chiqamiz. 3x ko'paytirilgan 2x kvadrat 6x ni kubi. 3x ga 3x plus 9x kvadrat. 3x ga minus 2y minus 6xy. Ya'ni bir xat va ko'p xatni ko'paytirib qavsni ochib chiqdik. Endi boshqa masalani misol ko'rib chiqsak.
2 taqsim 3 x kvadrat y qavs ichida 15x minus 3 taqsim 5 y qo'shilgan 6 taqsim 5 x. Bu qavsni ochib chiqish uchun har biriga ko'paytirib chiqamiz. 2 taqsim 3 x kvadrat y ko'paytirilgan 15x minus 2 taqsim 3 x kvadrat y ko'paytirilgan 3 taqsim 5 y qo'shilgan 2 taqsim 3 x kvadrat y ko'paytirilgan 6 taqsim 5 x teng. Davom ettiramiz buni. Xo'sh, 3 bilan 15 ni qisqartirsak bu yerda 5, 5 ko'paytirilgan 2 10, x kvadrat x beradi bizga x kubni, y ni birinchi darajasi minus 3 bilan 3 qisqartiramiz 2 taqsim 5 x kvadrat y kvadrat plus 3 ga bo'lamiz 1, 3 ga bo'lamiz 2, 2 kira 2 4 taqsim 5 x kvadrat x ni kubi kvadratga 1 va y kvadrat. Mana oxirgi yakuniy javobi. Xo'sh. Endi masalan yana bitta misol ko'rib chiqamiz. Minus 1 taqsim 2 b ni kubi minus b qavs ichida 1 minus 2 b minus 1 taqsim 8 b ni kvadrati. Mana bu yerda 3-daraja borligi sabab darajaga ko'tarib olamiz. Daraja manfiy, demak minus ishorasi qoladi. Minus 1 taqsim 8. 2 ni 3-darajasi 8, b ni 3-darajasi. Mana bu b esa har bir ifodaga ko'paytirib chiqiladi. Minus b plus 2b kvadrat va plus 1 taqsim 8 b ni 3-darajasi. Xo'sh, minus 1 taqsim b ni 3-darajasi plus 1 taqsim minus 1 taqsim 8 b ni 3-darajasi, bu yerda plus. Bir xil ifoda qarama-qarshi ishora qisqaradi. 2b ni kvadrati minus b. Bu natija qoladi. Xuddi shunday qilib, umumiy ko'paytuvchini qavs ichidagi har bir ifodaga ko'paytirib, qavsni ochib chiqib va soddalashtirib chiqish kerak. Bu oxirgi javobi chiqadi. Qolgan misollarni ham xuddi shunaqa ishlash kerak. Hozir vazifalar chiqadi, ishlab bilimingizni mustahkamlab oling. Keyingi mavzumiz ko'p xatni ko'paytuvchilarga ajratish. Hozir bundan oldin o'tilgan, tushuntirgan mavzu bilan bog'liq bu. Ya'ni masalan ko'p xatni ko'paytuvchiga ajratish uchun masalan 3x kvadrat plus 5x y. Agar masalan qavs ochsak, nima bor umumiy? Mana bu yerda ham, bu yerda ham. Mana ko'ryapmizki x bor, to'g'rimi? Bu yerda birinchi daraja, bu yerda ikkinchi daraja. Demak, kichkina darajasi bu umumiy ko'paytuvchi hisoblanadi. Ya'ni umumiy ko'paytuvchini qavsdan tashqariga chiqaramiz. Ya'ni x ni chiqarsak agar, mana x eng oson yo'li, ya'ni qavs ichida nima qoladi desak, qarang, mana x ni chiqardikmi? Yozamiz 3x kvadrat plus 5x y. Umumiy x ekan, mana x ni chiqardik, har bir ifodani x ga bo'lamiz. Buni ham x ga bo'lamiz. Bu bilan bu qisqaradi, bu yerda qisqaradi. Ya'ni qoladi x chiqardik 3x plus 5y. Ya'ni eng katta umumiy bo'luvchisini e kubini qavsdan tashqariga chiqaramiz. Mana koeffitsiyentlardan e kubini, a harflardan esa umumiy harflar bo'lsa, kichkina darajasi olib chiqiladi. 5a kvadrat b plus 25ab kvadrat va plus 35 masalan a kvadrat b kvadrat berilgan bo'lsa. Mana 5, 25, 35 ni e kubi bu 5 ga teng. A kvadrat b, a b kvadrat, a kvadrat b. Ya'ni a'lardan mana ko'ryapsizmi? Birinchi daraja, kichkina darajani olib chiqamiz. B ham xuddi shunaqa, kichkina darajani olib chiqaramiz. Ya'ni 5ab bu umumiy ko'paytuvchi. Endi qavs ichida qoladigan natijani topish uchun har birini mana shu 5ab ga bo'lib chiqamiz. Bu yerda 5 bilan, agar 5ab ga bo'lsak, 5 bilan 5 qisqarib, a ni o'zi qoladi. B bilan b ham qisqariladi. 25 bo'lingan 5 plus 5 va b qoladi. Chunki a bilan a qisqariladi. Plus 7, 35 bo'lingan 5 7. A b ga bo'lsak, bittadan a b qoladi. Mana. Bu natijasi.
Ya'ni umumiy ko'paytuvchini qavsdan tashqariga chiqardik. Endi shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, x bu yerda a minus b plus y a minus b. Qarang. Umumiy ko'paytuvchi mana bu qavs. Ya'ni a minus b, bu yerda ham a minus b. X ga ko'paytirilyapti a minus b, y ga ko'paytirilyapti a minus b. Qavs mana agar katta qavs ochdik, katta qavsdan mana shu a minus b qavsni olib chiqamiz. A minus b. Katta qavsning ichida x qoladi plus y qoladi. Mana oxirgi natijasi. Agar masalan p kvadrat minus 5 minus q p kvadrat minus 5 bo'lsa. P kvadrat minus 5 bor, bu yerda ham p kvadrat minus 5 bor. Endi buni qavsdan tashqariga chiqardik desak, p kvadrat minus 5 ni ko'pchilik xato qilib bu yerda hech narsa yozmaydi. Lekin bu noto'g'ri. Ya'ni bu yerda koeffitsient 1 bor degani. Ya'ni buni o'rnida 1 qoladi. Yoki mana umumiy ko'paytuvchini chiqardikmi p kvadrat minus 5 ni? Hozir agar p kvadrat minus 5 ni xuddi shunga bo'lsak, yana joyda 1 hosil bo'ladi. Minus q. Mana oxirgi natijasi. Agar masalan a ni 7-chisi qo'shilgan a ni 8-chisi ayrilgan a ni 5-chisi bo'lsa, mana shu ifoda bir xil harflar, darajasi har xil. Umumiy ko'paytuvchi kichkina daraja, ya'ni a ni 5-chisini chiqaramiz. Mana shu chiqargan darajasi nechi bo'lsa, shu darajani hammasining darajasini ayirib chiqamiz. 7 dan 5 ni ayirsak 2, 8 dan 5 ni ayirsak 3, 5 dan 5 ni ayirsak 0, har qanday ifodaning 0-darajasi bu 1 ga teng. Bu natija. Xo'p, mavzuni tushungan bo'lsangiz, o'zi vazifalarni ishlab, bilimingizni mustahkamlab oling. Keyingi mavzumiz ko'p xatlarning ko'paytmasi. Masalan, bizda bironta bir ko'p xat berilgan bo'lsa, 3x minus y va y plus 4x mana. Bu ikkita ko'p xatni ochish uchun birinchi qavsni birinchi ifodasi, keyingi qavsni birinchi ifodasiga mana navbat bilan ko'paytirib chiqamiz. Birinchi ifoda birinchisiga, birinchi ifoda ikkinchisiga, keyin ikkinchi ifoda birinchisiga, ikkinchi ifoda ikkinchisiga. Mana shu strelka bilan ko'paytirib chiqamiz. 3x ko'paygan y, 3xy, 3x ko'paygan 4x bo'ladi plus 12x kvadrat. Minus y ga y minus y kvadrat, biri manfiy, biri musbat, shuning uchun mana minus bilan qo'yamiz. Minus y ga plus 4x minus 4xy. Ko'paytirib bo'lgandan keyin bir xil ifodalarni, bir xatlarni mana koeffitsiyenti bo'yicha soddalashtirib olamiz. 12x kvadrat minus y kvadrat 3xy minus 4xy. 3 minus 4 beradi minus 1. Bir koeffitsiyent yozmaymiz, minus xy. Xo'sh, masalan 4a kvadrat plus b kvadrat 3a kvadrat minus b kvadrat mana berilgan. Xuddi shu metoddan foydalanib, faqat bu yerda darajalar boshqacha bo'ladi. 4a kvadrat ko'paygan 3a kvadrat bo'ladi. 12a 4-chisi 4a kvadratga minus b kvadrat minus 4a kvadrat b kvadrat. B kvadrat ko'paytirilgan 3a kvadrat beradi bizga plus 3a kvadrat b kvadratni. B kvadratga minus b kvadrat beradi minus b ni 4-chisini. Endi yozib olamiz. Minus 4a kvadrat plus 3a kvadrat minus 4 plus 3 minus 1. 12a ni 4-chisi minus b ni 4-chisi va minus a kvadrat b kvadrat. Agar masalan bizda 3a plus b va keyingi qavsda esa 3 ta ifoda berilgan bo'lsa, masalan 2a minus b kvadrat plus masalan 3b. Mana shunaqa ifodani ochish uchun ham xuddi shu metoddan faqat birinchi ifodani har biriga, keyin esa ikkinchi ifodani katta qavsni har biriga ko'paytirib ochib chiqamiz. 6a kvadrat minus 3ab kvadrat plus 9ab plus 2ab minus b ni kubi va plus
3b kvadrat. Tak, bu yerda bir xil ifoda mana 9ab va plus 2ab berilgan. Yoza olamiz. 6a kvadrat minus b ni kubi plus 3b kvadrat 9ab plus 2ab plus 11ab. Mana bu oxirgi javobi. Yana bitta misol masalan ko'rib chiqsak. Agar masalan bizda 4 masalan n kvadrat minus 6n pi plus 9 pi kvadrat 2n plus 3pi. Mana shu holatda berilgan bo'lsa, birinchi qavsda 3 ta ifoda, ikkinchi qavsda 2 ta ifoda. Katta qavsdan boshlasak ham bo'ladi, lekin qulayroq tomoni, ya'ni kichkina qavsdan boshlasak ham bo'ladi. Masalan, birinchi 3pi ni olamiz, har biriga ko'paytirib chiqamiz. Mana har biriga. 3pi 9pi kvadrat beradi bizga 27pi ni kubi. 3pi minus 6np beradi minus 18n pi ni kvadrati. Keyingisi plus 12n kvadrat pi. Endi 2n ni har biriga ko'paytirib chiqamiz. 2n ko'paytirib 9pi kvadrat beradi plus 18n pi kvadrat. 2n ga minus 6n pi minus 12n kvadrat pi va 2n 4n kvadrat ko'paytirsak 8n kub plus 8n kub. Endi soddalashtiramiz mana. 27 pi ni kubi tak 18n pi kvadrat minus 18n pi kvadrat qisqariladi. 12n kvadrat pi minus 12n kvadrat pi mana qisqariladi. Plus 8n ni kubini beradi. Bu yakuniy mana oxirgi natijasi. Keyingi mavzularda qisqa ko'paytirish formulasini o'tamiz. Mana bu ko'paytma o'sha qisqa ko'paytirish formulasiga ham to'g'ri keladi. Hozir mana ko'p xatlarning ko'paytmasini tushungan bo'lsangiz, shunga mavzuga doir vazifalar chiqadi. Ishlab, bilimingizni mustahkamlab oling. Ko'p xatlarning ko'paytmasiga doir mana yana boshqa misollarni ham ko'rib chiqamiz hozir. Mana bu holatda mana ikkita qavs berilgan, yana bitta bir xat ko'paytirilyapti qavs oldiga. Bu oson va tezroq yo'li x kvadrat. Ikkita qavsni mana katta qavs ichida ochib soddalashtirib olamiz. X ga x, x ga minus 4 bo'ladi bizda x kvadrat minus 4x plus mana 6x va minus 24 plus 6x va minus 24. X kvadrat mana minus 4x plus 6x beradi plus 2x ni va minus 24. Endi mana bu umumiy ko'paytuvchi har biriga yana ko'paytirib ochib chiqiladi qavs. Mana natijaviy javobi x to'rtinchisi plus 2x ni kubi minus 24x kvadrat. Endi bu holatga kelsak, mana buni alohida bir katta qavs ichida va ikkita qavsni oldida mana ishora musbat bo'lganligi uchun birdan ochaversak bo'ladi. Agar minus bo'lganida mana bu yerda har birini qarama-qarshi ishora bilan yozishga to'g'ri kelardi. Hozir shu metod bo'yicha ko'paytirib ocha olamiz. X kvadrat plus 5x minus 2x minus 10 plus x kvadrat minus 4x plus 3x va minus 12. Endi x kvadratga x kvadrat beradi 2x kvadratni, 5x minus 2x 3x, 3x ga 4x 7, 7x ga yana 3x bo'ladi plus 10x. Minus 10 minus 12 minus 22. Mana natijaviy javobi. Agar 3 ta qavs ko'paytirilsa-chi, 3 ta qavs ko'paytirilsa, ikkita qavsni oldin bir katta qavs ichida ikkita qavsni ochib olamiz. A minus 2 ni yozib olamiz. Bu yerda bo'ladi bizda a kvadrat minus 3a plus 4a minus 12. Endi yana bir marta yozib olib, a minus 2 bu yerda a kvadrat 4a minus 3a plus a minus 12. Va yana shu metodni qo'llab ochib olamiz.
a ni kubi plus a kvadrat minus 12a minus 2a kvadrat minus 2a va plus 24. Endi soddalashtiramiz. A kub a kvadrat minus 2a kvadrat beradi minus a kvadratni. Minus 12a minus 2a minus 14a va plus 24. Mana natijaviy javobi. Xo'sh, o'zi ekranda vazifalar chiqadi. Ishlab, bilimingizni mustahkamlab oling.